yakınlanıyorken 2021 yıl Buxoro viloyati dehqonlari uchun barakali keldi. Qishloq xo'jaligida amalga oshirilgan islohotlar samarasi olarak viloyatda 345 ming tonna paxta, 340 ming tonna g'alla ishlab chiqarildi. 330 ming 150 tonna sabzavot, 161 ming 775 tonna poliz mahsulotlari va 8 ming tonna yaqin kartoshka yetishtirildi. Shuningdek, meva va uzum ishlab chiqarishda ham oldingi yilga nisbatan yuqori natijalar qo'lga kiritildi. 32 gektar maydonda zamonaviy issiqxona, 167 gektar maydonda intensiv bog' va 314 gektar maydonda tokzorlar tashkil qilindi. 5.10 dan 2 ming tonna qishloq xo'jalik mahsulotlari eksport qilindi. Shu kunlarda viloyatda hosildan bo'shagan jami 119900 gektar ekin maydonlarini shudgorlash ishlari jadal olib borilmoqda. Buning uchun 552 ta yuqori unumli haydov traktorlari jalb qilingan. Ularning har bir yordamida kuniga o'rtacha 8-10 gektar yer haydilmoqda. Bugunga qadar mavjud yer maydonlarining 90% dan ortig'i sifatli shudgordan chiqarildi. Viloyatda faoliyat yuritayotgan 10 dan ortiq agroklasterlarda asosiy e'tibor ekin maydonlarini chuqur shudgor qilib, bahorgi ekin tikin ishlariga puxta hozirlik ko'rishga qaratilgan. Sababi hudud tuprog'i nisbatan og'ir bo'lib, ekin maydonlari turli darajada sho'rlangan. Kuchli sho'rlangan maydonlarda 2-3 martagacha sho'r yuviladi. Kuzgi shudgordan so'ng barvaqt marzalar olish sho'r yuvishlarini ham barvaqt amalga oshirish imkonini beradi. Shuning uchun mavjud texnikalar va ishchi kuchidan unumli foydalanilmoqda. Qorako'l tumanida bu yil 35 ming tonna paxta yetishtirildi. Paxta va g'alladan yuqori hosil olgan fermerlar kuzgi qishki ishlarni ham jadal olib borishmoqda. Tumanimizda bu yil 2021 yılda 5626 gektar maydonga g'alla kelib, g'alladan 67 sentner bilan yalpi hosil yetishtirib topshirildi fermer xo'jaliklar tomonidan. Paxtachilik sohasida ham 8955 gektar maydonga paxta ekilgan bo'lib, o'rtacha tuman 33 sentner bilan paxta yetishtirdi. Yuksak natijalarga erishish uchun 2300 gektar tomchilar suvosh joriy qilindi. Buni natijasini o'z ifodasida ko'rsat 70 sentnergacha tumanimizda paxtadan hosil olindi 2021 yilda. Hop, 2022 yilga mana yaxshi niyatlar bilan yomg'irlatib sug'orish, ya'ni g'allani yomg'irlatib sug'orish rejalashtirilmoqda. 5626 gektar maydonga g'allamiz ekilgan va to'liq unib chiqqan. Paxtachilik sohasida mana 2022 yil hosil uchun shudgorlash ishlari qizg'in amalga oshirilmoqda tumanimizda. 47 ta yuqori unumli texnikalarimizdan to'liq ish unum bilan kuniga 14-15 gektar ish unum bilan ishlamoqda. Ikki smenali ish tashkil qilgan mexanizatorlarimizda ba'zi tekislagichda tekislangan maydonlar 60 sentnerdan yuqori, barchasi 60 sentnerdan yuqori hosil berdi. Buni foydasi juda katta ekan. Paxta maydonlarimizda ham yana qo'shimcha tomchilatib sug'orishi joriy qilish rejalashtirilgan. Dehqonchilikda ilm-fan yutuqlaridan keng foydalanilayotgani, innovatsion yangiliklar dadil joriy etilayotgani va eng asosiysi fermerlarning manfaatdorligi oshayotgani yuqori samaradorlikni ta'minlamoqda. O'rtacha hosildorlik 30-32 sentner bo'lgan tumanda joriy yilda 60-70 sentnerchilar ko'paydi. Bu raqam ortidan quvish emas, yerga mehnatga munosabat o'zgargani bilan bog'liq. Mana shu yil urug'imizni, pulimizni, yoqilg'imizni hamma materiallari ketirib bizlarga yetkazib berdilar. Biz hududimizda 460 gektar paxta ekkanmiz. Shundan 120 gektar tomchilatish yangi mana uskunani mana shu tomchilatish sug'orishi joriy qildik. Mergantex bilan shartnoma qilganmiz. Biz mana shu 11 ta fermerimiz ilmiy darajada bu narsani bizlarga joriy qilib berdilar. Bu o'zining samarasini berdi. Ochiq maydonlardan 35 sentner paxta oldik. Xo'sh, tomchilashi sug'oriladigan yerlarimizdan 70 sentrgacha hosil oldik. Men o'zim bir 40 yildan beri paxta ekaman, eski dehqonman. Men bu narsani ko'rdim. Bu narsa, xo'sh, ayni bizning Qarako'l mana shu tuprog'imizda 70 sentr hosil olsa bo'lar ekan. Buni o'zimizning praktikamizda mana shuni ko'rdik. 300 tonna biltirkiga qaraganda biz paxtamizni yod berdik. Bu mana shu tomchilashish joriy qilgan fermerlarimizning savdosi. Kelgusi yilga biz ham uni 100% qilmoqchimiz. Yoqilg'idan hisob qilyapmiz, mineral o'g'itdan hisob qilyapmiz va suvdan. Ana shu eng asosiysi, ana shu tomchilash sug'orishda suvni hisob qilyapmiz. Hozir mana shudgorlash qilyapmiz. Yerlarni tekisladik, yerlarga yer qo'shdik. Ana yerlari dilnabazalar qilib, chiroyli qilib yerlari ana shudgorga beryapmiz. Ana shudgor qilyapmiz hozir. G'allani ekib bo'lganmiz. G'allalarimiz unib chiqqan. 188-200 gektar atrofida g'alla ekdik, g'allalarimiz unib chiqqan.
tomchilab sug'orishda juda katta foyda qildik. Suvni ham iqtisod qildik. Undan keyin texnika, boshqa-boshqa xarajatlar ham juda bir kam bo'ldi-da. Afzalligi juda yaxshi ekan tomchilab sug'orish. Klasterimiz ham juda yaxshi yordam berdi. Kunda xabar oladi, xo'sh, oziqqa desak, oziqqa yetkazib beradi. Yoqilg'ini Oliki agregat bilan ketirib, ish haqini o'z joyida berdi. Bu g'allalarga kelsak, bu yerlari g'alla yeri ham, paxta yeri ham 100% lazer qilganmiz. Mana bu hozir chetdan kelgan lazerni tekislagich bor. Juda dehqonchilikka qo'l keladigan narsa-da u. 30 sentner beradigan yerda 40 sentner beradi, chunki suv iqtisod bo'ladi. Ko'llab yotmaydi suv. Biron joyga suv chiqmay qolmaydi. O'simlik hammasi bir tek o'sadi. Lazer hisobiga paxta ham, g'alla ham juda kutgandan ham yuqori bo'ladi-da. Bu yil 21 yil g'allani 150% qildim. Paxtani 65% bo'ldi. Bu g'alla ekilgan joy 52 ta oilaga kam ta'minlangan temir daftardagi mahallada tarqatib berdik, targ'iki berdik. Bu lazer bo'lgan yeri chellasha qo'ymadik-da. Chunki buziladi-da Abzobir aka. Shuning uchun o'zimiz texnika bilan o'g'itini ham boshqasini ham qilib berdik, o'rib berdik. Bu takroran tekiga kelgan g'alla. Endi nasib bo'lsa, bundan endi 100 sentner hosil kutyapmiz. Klasterlar qisqa vaqt ichida katta o'zgarishlarga zamin yaratdi. Ular tomonidan eng zamonaviy qishloq xo'jaligi texnikalari keltirildi. Bu avvalo barcha agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarish imkonini berdi. Buni kuzgi shudgar misolda yaqqol ko'rish mumkin. Mexanizatorlarga zarur sharoitlarning yaratilganligi, haydov traktorlarga dalaning o'zida servis xizmatlarining ko'rsatilishi, yonilg'i moylov materiallarining yetkazib berilishi kunlik sur'at va sifatni ta'minlamoqda. Dehqonchilikda yer haydasang, kuz hayda, kuz haydamasang, yuz hayda degan gap bor. Bu bekorga aytilmagan. Ana shuning uchun ham Mergantex klasteriga qarashli dallarda bugun 34 ta haydov traktori yerni shudgorlash bilan band. Bugun mavjud yer maydonlarining qariyb 80% shudgor ham bo'lindi. Mana hozir men kuniga 15-20 gektardan yerni shudgor qilayotgan mexanizator bilan suhbatlashyapman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hormang ishlar bilan. Ko'ramiz, sifatli shudgor qilyapsiz. Albatta, bu eng avvalo texnikaga va mexanizatorning mahoratiga bog'liq. Siz kuniga hozir qanchadan haydayapsiz? Bu qanaqa traktor? Qachondan buyon o'zlashtiryapsiz? Buni qanday afzallik tomonlari bor? Jami qancha yer maydonini shudgor qildingiz? Gapirib bersangiz. Kuniga 20 gektar haydaymiz. Jami mavsum boshidan beri 550 gektarlar yer haydadik. Haqiqatdan ham Puma degan traktor ana shu. Qulayliklari yaxshi. Sifatlari, yerlar shudgor etishi, nersa etishi. Qishda pechkalari bor, yozda konsenerlari bor, ishlari juda undumli. 4 korpusli mana quluqni qiynalmasdan 45 chuqurlikda tortadi. Ha, endi ayting-da, mavsum qanday bo'lyapti? Ha, yoqilg'i ular bilan qanday ta'minoti bo'ladi? Yoqilg'ini dalaning boshiga olib keladi. Sovqatlar bor, issiqxonalar, yotoqxonalar, sharoit yaratilgan hamma narsalar. Nasib bo'lsa, mavsum oxirigacha 200 gektarlar yana haydarmiz. Tumanda 2022 yil hosili uchun 5626 gektar maydonda g'alla ekishlari muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Bug'doyning tuman sharoitida sinab ko'rilgan va yuqori hosil olib kelinayotgan navlari ekildi va undirib olindi. Bu respublikamizda 189 ming gektar maydonni qayta foydalanishga kiritish, cho'l adir hududlardagi lalmi yerlarni o'zlashtirish ko'zda tutilgan. Bu borada Buxoro viloyatida amalga oshirilgan ishlar salmog'i ham yildan yilga ortib boryapti. Bugun viloyatda 5 ta g'allachilik klasteri faoliyat ko'rsatyapti. Jondor tumanidagi yakkatut g'allachilik va urug'chilik klasteri faoliyati qishloq xo'jaligidagi zamonaviy usulning har bir talab va ehtiyojiga to'la-to'kis javob beradi. Mazkur klasterga sug'oriladigan maydonlardan ajratilgan yer 700 gektar. Qolgan 10 ming gektari cho'l hududidagi foydalanishdan chiqib qolgan va yulg'unzorga aylangan tashlandiq yerlarni o'zlashtirish hisobiga ishga tushirilishi ko'zda tutilgan. Klaster tashkil qilingandan buyon 50 dan ziyod zamonaviy qishloq xo'jalik texnikalari keltirildi. Yerga yer qo'shish, kichik-kichik konturlarni yaxlit maydonlarga aylantirish, irrigatsiya meliorasiya tadbirlarini sifatli yo'lga qo'yish birinchi darajali vazifa qilib qo'yildi. O'tgan bir yil davomida bu borada juda katta hajmdagi ishlar amalga oshirildi. Qo'lga kiritilgan yutuqlar ham salmoqli. Klasterimiz 2020 yilda tashkil topdi. Shu davrda mana shundan keyingi 2 oy ichida 30 milliard so'mlik yangi texnikalar oldik. Ana shu texnikalardan hozirgi kunda foydalanib yangi yerlarni ochayapmiz.
Hazır günde 2000 hektar yerge yakın yer açıldı. Bana açılgan yerlerge şu 2021 yıl hesabıda 500 hektar yerge şol ektik. Bana 80 centnerge yakın hosildarlık hosil aldık. Bunu da şoldan başlayan yerlerge tülü kadar buğday ektik. Buğdaylarımız yakışı unup çıkan parvarışlar olup olmakta. Bana adrenin su varış başka inşaatlarını kılış için var su gerek. Su için su inşaatları kuruluyordu. Bana 28 kilometre masafaga beton kanal kuruluş işleri olup yaptı. Şunga 30 milyar sömlük mablağ acıratılgan. İş boru yaptı. Tuluk ana şu asosu iş boru yaptı. Bana kuzgu boğdan ekiş işlere tugatılıp yakın tugatı bildik. Tuluk eki bölüngen. Yani yerler özleştiriş kısım boru yaptı. Arka tamamında özleştirilgen yılda kuzgu boğdan ekilgen. Unup çıkan. Bana bu tamamda bu tamamımızda özleştirilmeyen yer bana durdu. Buğdaylarımızı unup çıkan, hosil yakışı unu yaptı. Bana bu tamamda özleştirilmeyen yer. Avval şu düşündeydi bu tamamlar. Kum, barkan. Ama hazır bunu hem özleştirdik. Kelgüsü yıl kodak olasa şu köçe kündüzde bu yerlerde hem buğday ekilgen unup çıkan halatta görürsünüz gelseyiz. Barkanlarını bu yıl kelgüsü yıl geçe özleştirip bunu örneğe şolu ekip şolunu hosilini olgenden keyin küzgü buğday ekemiz kodak olasa. Bana bunu bularını özleştirmek için Respublikan Prezidentinin şu kararları asosda Buxoro viloyatiga 300 milyar so'm mablag' ajratilgan bo'lsa şundan 30 milyar so'mi Moxonkul yakatı g'allachilik urug'chilik klasteriga ajratilgan. Ana şu pul asosda biz ishni olib boramiz. Cho'l maydonlari qanday o'zlashtirilishini kuzatganmisiz? Buning uchun zamonaviy texnikalar zarur. Bunday texnikalarni keltirishga ilgari fermerlarning imkoniyati yetmasdi. Klasterning tashkil etilishi ana shu imkoniyatlarni yuzaga chiqardi. O'zlashtirilayotgan mana bu yerlarga nazar tashlang. Ish qaynagandan qaynaydi. Bu yerda turli ishlarni bajaradigan 20 dan ortiq eng zamonaviy texnikalar bir zum turmaydi. Ekskavator yulg'unlarni kavlaydi, buldozer yer surib tepaliklarni olib chuqurlarni to'ldiradi. Keyin greyder va lazerli yer tekislagichlar ishga tushadi. Cho'l o'zlashtirish kechayu kunduz davom etadi. Ana shunday zarbdor mehnat tufayli bir yilda 1000 gektardan ziyod yer cho'l bag'ridan tortib olindi va ekin maydonlariga aylantirildi. Maqsad ulug', ish ham shunga yarasha. O'zlashtirilgan mana bu maydonlarga dekabrning oxirigacha arpa ekiladi. Chunki bug'doyga nisbatan arpaning vegetatsiya davri qisqa. Bu ekin may oyining oxirida o'riladi va o'rniga takroriy ekin sifatida erta pishar sholi navlari ekiladi. Sholi sentyabr oyida o'riladi va uning o'rniga bug'doy ekiladi. O'zlashtirilgan maydonlardan bir yilda 3 marta hosil olinadi. Klasterchilarning amalga oshirayotgan bu ishlari chinakam jasorat. Yuz ko'zlari changga belangan, ruhi baland cho'l o'zlashtiruvchilarining ishlarini ko'rib, ularni oramizda yurgan, ammo biz bilib bilmaydigan asl zamonamiz qahramonlari degim keladi. Ubaydlaka, bu yer qachon o'zlashtirilgan, qachon ekildi, bu yilgi natijalar qanday bo'ldi? Bu maydon o'tgan yil 2020-yilda o'zlashtirilgan. Mana uni o'zlashtirilgandan keyin, buni o'zlashtirilgan oboratga kiritgan vaqtda o'rniga shol ekilgandi. Sholidan 80-90 sentnergacha hosil oldik. O'rniga uni g'alla ekdik. G'alladan ham 80 sentnerga yaqin hosil olib, davlat xirmoniga topshirdik. Mana bu yil mana 22-yil hosil uchun ekilgan. Bu Krasnodar o'lkasidan keltirilgan Grom Super Elite navi ekilgan bergan. Bu ekilgan bu navimiz Grom 1 Elite navimiz urug'lik bug'doyi. Xudo xolasa ana shundan urug'ni ko'paytirib Super Elite navi urug'lik olib tegishli joylarga tarqatamiz. Dalada ekilgan, bir marta sug'orilgan, endi bundan keyin o'g'itlab yana bir marta ishlab beramiz. Mana bundan xudo xolasa 90-100 sentner hosil olib olgan mana shu urug'ligimizni urug'chilik mana shu klasterlariga tarqatamiz. Ayni paytda yakatut g'allachilik urug'chilik klasterlari yerlarini foydalanishga kiritish maqsadida sug'orish tarmoqlarini qurish loyihasi ham amalga oshirilmoqda. Loyiha doirasida yangi Zarafshon 3-1 beton kanali qurilmoqda. Kanalning ishga tushishi 10100 gektarga yaqin foydalanishdan chiqib ketgan yoki yangi yerlarni o'zlashtirish imkonini beradi. 23 kilometr beton ariq qilishimiz kerak. 3-1 Zarafshon kanalimiz 6600 metrda. Shuni betonlashtiryapmiz. Ana ish 2 smenada tashkil qilingan, 40 tadan ziyod ishchi, UNT ekskavatori ajratilgan, 2 ta buldozer,
bitta greder, bitta katol nimalarimiz ishlab o'tiribdi. Bitta mikser mashinamiz beton toshib o'tiribdi. Hammasi yo'lga qo'yilib, ish davom etmoqda. Muddati buni ana shu 21-yil oxiriga tugatishimiz kerak shu obyektni. Ma'lum ki respublikamızın barcha tuman ve aholi punktlarda yurtni obodonlashtirish, ekologiya ve hava tozaligini yaxshilash maqsadida yashil makon umummilliy loyihasi amalga oshirilmoqda. Loyiha doirasida yiliga 200 million tub ko'chat ve nihollarni ekish rejalashtirilgan. Buxoro viloyatida ham loyiha ijrosiga katta mas'uliyat bilan kirishilgan ve barcha tumanlarda ko'chat ekish qizg'in davom ettirilmoqda. Viloyatning issiq iqlimiga mos manzarali ve mevali daraxt nihollari ekishga katta e'tibor berilyapti. Ko'chatlarni yetkazib berishda viloyat o'rmon xo'jaligi boshqarmasi va uning tumanlardagi bo'limlari bosh qosh. Buxoro viloyat o'rmon xo'jaligi boshqarmasi tizimida 560 ming gektar yer mavjud bo'lib, shuni 300 gektar sug'oriladigan maydon asosiy Buxoro o'rmonlari cho'l o'rmonlari toifasiga kiradi. O'rmonchilarimizning asosiy maqsadi cho'l hududlarni saksovul ekib, saksovulzorlar barpo qilish, o'sha ko'cha qum ko'chishlarini oldidan olish, tuz ko'chishlarini oldidan olish maqsadida yashil qoplamalar paydo qilish. Bundan tashqari o'rmonchilarimiz sug'oriladigan maydonlarda manzarali va daraxt ko'chatlari va butalarni yetishtiradi. Manzarali ko'chatlarimiz hozir viloyatimiz bo'yicha 14 ta xo'jalik bo'ladigan bo'lsa, 14 millionga yaqin daraxt ko'chatlari va butalarning nihol va ko'chatlari mavjud. Shundan hozir ekishga yaroqli, yetishtirib berish uchun tayyor ko'chatlarimiz 8 million atrofida mavjud. 8 million daraxtimizning asosiy qismi manzarali bo'lib, buning ichida shaharlarni yo'l bo'ylariga ekishga tayyor ko'chatlar, katalpa, shumtol, zarang ko'chatlarimiz, yapon saforasi, 17 turdan ortiq manzarali ko'chatlarimiz, bundan boshqa xush butalarimiz mavjud, tut ko'chatlari yetishtirilyapti. Ko'chatlarni hozirgi kunda o'rmonchilar tomonidan standart qilib kovlab yetishtirib berib, tashkilot fermer xo'jaliklariga yoki shaharlarni obodonlashtirish boshqa ijtimoiy sohada korxonalarga yetishtirib berilyapti. Neftchi o'rmon xo'jaligi jamoasi ham bu katta hasharda faol ishtirok etmoqda. Hozirgacha ular tomonidan 1,5 million tubga yaqin ko'chat joylarga yetkazib berildi. Bu Neftchi davlat o'rmon xo'jaligi umumiy maydoni 18 ming gektar yerdan iborat. Bundan boshqa mana bizda hozir shu xo'jaligimizda 15 gektar nihol va ko'chatlarimiz bor. Hozir kungacha manda 3 million donadan ziyod nihol va ko'chatimiz bor. Bu ko'chat hozir 2 kundagacha 100 mingdan ziyod ko'chat tuman va tashkilotlarga, maktab va bog'chalarga, har xil tumanlardan kelib olib ketyapti. Ko'chatni sotyapmiz. Hozirgi kecha kunduzda yasen, kulyon, katalpa, yapon saforalar juda xaridor ko'p. Bundan tashqari neftni qayta ishlash zavodi 10 mingdan ziyod hozir yapon saforasi, yasen, sadaqayrog'och, kulyon ko'chatlari olib borib ekamiz. Neftni qayta ishlash zavodida yangidan 10 gektar yer ko'chat olma bog'i tashkil qilindi. 4 ga 4 sxemasida 5 mingdan ziyod olma bog'i ekib beramiz. Smirenka o'zimizga olmalardan hozirgi kunda bizlarda bu ko'chatlardan boshqa cho'l zonasi bo'lganligi sababli hozir yo'l atroflariga Qorabozor tumanimizda yo'l atroflariga saksovul urug'idan va ko'chatidan ekib turibmiz. Garantselni oldini olish maqsadida. Ma'lum ki Buxoro viloyatini qizil qum cho'li o'rab turadi. Cho'l hududidan keladigan issiq havo va qum ko'chkilarini tutib qolishda cho'l bag'riga saksovul va boshqa ihota ko'chat va butalarni ekish muhim ahamiyatga ega. O'rmon xo'jaligida 3 million tub saksovul nihollari yetishtirildi va joriy yilning o'zida 150 ming tub saksovul ekildi. Bir so'z bilan aytganda, viloyat qishloq xo'jaligining barcha tarmoqlarida kuzgi qishki ishlar mas'uliyat bilan davom ettirilmoqda.